Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Salih Aferkin. Demak azizlar, YouTube'da va Instagram'da yangi qo'shilgan ishtirokchilarim uchun nevroz mavzusida bilishlaring kerak bo'lgan eng kerakli informatsiyalarni berib borishda davom etaman. Bugungi sizlar bilan gaplashadigan mavzuimiz bu VSD, Vegeta Sassoliusda Distaniya. O'zbek tilida gapiradigan bo'lsa, vegetativ tomir destoni. Har birimiz internetdan, YouTube blogerlardan, qaysidir kitoblardan eshitganmiz, tak ili inacha yo vrachlardan eshitganmiz, shu vegeta sassoliusda distaniya degan narsa manda bor, yo vegeta sassoliusda distaniya degan qanaqadir kasallik bor deb. Aslini olganda bu kasallikmi? Aslini olganda vegeta sassoliusda distaniya nima bu? Bugun bu haqida sizlar bilan o'sha bu haqida batafsil ma'lumot berishga harakat qilaman. Demak, har birimizning hayotimizda stressli holatlar bo'ladi. Qaysidir insonimizni yaqin insoni vafot etadi. Kimnidir o'sha turmush o'rtog'i bilan oilaviy qanaqadir muammolar bo'ladi, ajrashish, qanaqadir janjallar, kimdadir ishxona bilan bog'liq qanaqadir muammolar bo'ladi, kimdir yoshligidan qanaqadir hayotiy vaziyatlarga juda og'riqli e'tibor qaratadigan inson bo'ladi. Vaqt kelib, har bitta insonda o'sha bu holat, mana shu stressli holat, shu nevrotik buzilish holatiga o'tadi. Yo, o'zi stressli holatda ham biz har birimiz fiziologik tomondan olib qaraydigan bo'lsak, o'zimizni yomon his qilishimiz kerak. Shuning uchun ham har birimiz bilamiz, o'sha juda ham ko'p uchratganmiz yaqinlarimizda, qarindosh urug'aymoqlarimizda o'sha kimdir yaqin insoni vafot etsa, o'zini yomon his qilib, davlanlar ko'tarilib ketib, hushdan ketib, lekin skori chaqirganimizda skori kelib, ko'rib, hech qanaqa bir kasallik topa olmay, tinchlantiruvchi dori-darmon yo valeriana, valedol berib ketadi. Bu odatiy holat, chunki inson stress holatiga tushgan vaqtda insonda o'sha disfunksiya kuzatiladi. Shikoyatlar kuzatiladi, lekin kasallik bo'lmaydi aslini olganda. Shuning uchun bizning hayotimizdagi mana shu qiyinchiliklardan keyin biz o'zimizni yomon his qila boshlaymiz va albatta birinchi navbatda qiladigan ishimiz bu doktor ko'rigiga boramiz. Doktor ko'rigiga borgandan keyin doktor bizni har xil analizlarni topshirishga jo'natadi, kardiologga jo'natadi, nevropatologga jo'natadi. Hammasiga jo'natgandan keyin albatta malakali vrach shunaqa qiladi. Hammasiga jo'natgandan keyin hamma narsani, analizlarni javobini olib qarab, qaysidir organda, qaysidir sistemada bir kasallik topa olmagandan keyin bizga VSD, vegeta sassoliusda distaniya diagnozini qo'yib beradi. Xo'sh, nima ekan bu vegeta sassoliusda distaniya? Biz bu o'zi aslini olganda meditsinskiy termin hisoblanadi, vrachlarni diagnozi hisoblanadi, chunki biz o'sha ko'p shikoyatlar bilan kelsak, ko'p shikoyatlar bilan kelsakda bizda qanaqadir kasallik topib olishmasa, vegeta sassoliusda distaniya deb yozib berishadi. Asab bilan bog'liq muammo deb yozib berishadi va tinchlantiruvchi dorilar yozib berishadi. Xullas, vegetativ aktivnost vaqtida, vegeta sassoliusda distaniya vaqtida inson o'zini har xil yomon his qilishi mumkin. Kimdadir davleniya ko'tarilib, bosh og'rishi mumkin. Kimdadir ko'krak qafasidagi qisilishlar, yurak tez urishi kuzatilishi mumkin. Kimdadir oshqozonda muammo kuzatilishi mumkin. Kimdadir davleniya tushishi kuzatilishi mumkin. Har xil yomon fikrlar, har xil qo'rquvlar, bularning hammasi mana shu nevrotik buzilish davrida kuzatiladigan fiziologik holatlar hisoblanadi. Endi xuddi shunday fiziologik holatlarni biz sport bilan shug'ullangan vaqtda ham his qilamiz. Sport bilan shug'ullangan vaqtimizda bizda o'sha yurak tez urishi kuzatiladi, bizda o'sha ko'krak qafasidagi qisilish kuzatiladi, shuning uchun biz tez-tez nafas olamiz, bizda terlash kuzatiladi. Bu ham fiziologik normal holatlar hisoblanadi. Xuddi shunday holatlarni biz kimdir bilan urush qilib turgan vaqtimizda, kimdir bilan janjal qilib turgan vaqtimizda kuzatamiz. Bizda yurak tez urishi kuzatiladi, bizda hamma joy qizarib ketishi, davleniya ko'tarilib ketishi kuzatiladi. Biz o'sha asablarimizni jilovlay olmaymiz, bizda shu terlab ketish, terga botib ketish kuzatiladi. Bularning hammasi fiziologik normal holat hisoblanadi. Bu kasallik deyilmaydi. Yoki biz hammamiz o'sha ekzamen topshirganmiz qachonlardir, biz hammamiz o'sha qanaqadir ishlarga kirish uchun sabisedniya o'tganmiz qanaqadir boshliqlar bilan. Hammamizda ham o'sha ekzamen topshirayotgan vaqtimizda yoki sabisedniyadan o'tayotgan vaqtimizda yoki yoshlar mani to'g'ri tushunadigan umiddaman, birinchi marta o'sha uchrashuvga chiqayotgan vaqtda yoki birinchi marta jinsiy aloqaga borayotgan vaqtda har birimizda o'sha hayajon, terlab ketish, qaltirash, yurak tez urishi, og'iz qurib ketish, nafas qisilishi, bularni hammasi kuzatiladi. Lekin bu kasallik deyilmaydi, bu normal holat deyiladi. Chunki insonlar bu narsani normal qabul qiladi. O'ziga o'zi ayta oladi, ha, hozir men, misol uchun,
birinchi marta uchrashuvga chiqayapman, tanimayman bu insonni, shuning uchun menda o'sha hayajon kuchayib boryapti, menda yurak tez urishi kuzatilyapti. Bu normal holat dedi. Lekin insonimiz, bizda mana shu vegetatsiya distaniyani his qiladigan insonimiz o'zini hayotidagi qanaqadir qiyinchiliklarga, stressli holatlarga, hayotida turmush o'rtog'i bilan bo'ladigan qiyinchiliklarga, ota-onasi bilan bo'ladigan qiyinchiliklarga, biznesda bo'ladigan qiyinchiliklarga e'tibor qaratmaydi va kunlardan bir kuni kimdir metroda, kimdir ishxonada, kimdir uyda, kimdir uxlayotgan joyida, kimdir to'yda, kimdir boshqa joyda o'zida qanaqadir vegetativ og'riq kuzatadi. Og'riq kuzatadi. Bu narsani chizib ko'rsatsam, albatta nur ustiga a'lo nur bo'ladi. O'zida og'riq kuzatadi. Bu og'rig'imizning nomi VSD hisoblanadi. VSD. Va bitta katta xatoga yo'l qo'yadi. Nima bo'layapti menga deydi. Mana shu og'riqni o'ziga, miyasiga savol beradi. Menga nima bo'layapti, tushunmadim. Menga, men o'zimni yomon his qilyapman deydi. Uchrashuvga chiqqan vaqti, kimdir bilan janjal qilgan vaqti, sabisedni o'tgan vaqti, sport bilan shug'ullangan vaqti bizning insonlarimiz o'ziga menga nima bo'layapti deydigan savoliga javob bera oladi. Men hozir futbol o'ynayapman, shuning uchun meni yuragim tez urayapti. Men hozir kimdir bilan urush qilyapman, shuning uchun meni boshim og'rib, hamma joyim qizarib ketdi, men asabiylashdim. Men hozir birinchi marta uchrashuvga chiqayapman yoki men birinchi marta jinsiy aloqaga kirish arafasida turibman, shuning uchun menda kuchli hayajon, yurak tez urish, og'iz qurib ketishi kuzatilyapti. Bu normal holat deydi. Tinch o'tirgan holatda o'zidan o'zi o'zini yomon his qilgan vaqtda inson o'ziga savol beradi. Nima bo'layapti menga deydi. Mana shu vaqtda bizning miyamiz bizga 5 ta variant beradi. Birinchisi bu infarkt. Nima uchun? Chunki siz o'zingizga o'zi savol berdingiz, menga nima bo'layapti dedingiz, miyamiz hayotda bo'lib o'tgan holat vaziyatlarni ko'taradi, bizning miyamizda nima bor, bizning o'sha eslab qolgan holatlarimizda nimalar bor, buni hammasini biz birdaniga ko'tarib bizga taqdim etadi. Biz bilamiz, hammamizni hayotimizda o'sha yurak qon tomir kasalliklaridan vafot etgan yaqinlarimiz, tanish bilishlarimiz juda ham ko'p. Qarindosh urug'aymoqlarimiz bor. Imin infarkt so'zini juda ham ko'p eshitganmiz. Shuning uchun birinchi navbatda bizga infarkt keladi, kallamizga, ikkinchi o'rinda insult keladi, uchinchi o'rinda devona bo'lib qolish. Devona bo'lib qolgan tanish bilish hamsiya birodarlarimiz ham bor. Aqli zaif insonlarni ko'p ko'rganmiz ko'chada, ko'p eshitganmiz. Tuppa-tuzuk sog'lom inson yuruvdi, o'zidan o'zi devona bo'lib qoldi degan gaplarni eshitganmiz. To'rtinchisi bu yiqilib qolish. Va 5-inchisi sotsiofobiya. Hozir hammasini bitta-bitta tushuntirishga harakat qilaman. Albatta bu narsalarni YouTube'da bundan oldin ham chizib ko'rsatganman, lekin bugun yangi qo'shilgan ishtirokchilarimiz uchun bo'ladigan informatsiya uchun bu narsani taqdim etishga qaror qildim. Demak, biz savol beramiz. Biz o'zimizni yomon his qila boshlaymiz. Tinch o'tirgan holatda, uyda, ishxonada, qayerda, metroda, poyezdda, samolyotda, qayerda bo'lsa ham o'zimizni yomon his qila boshlaymiz. O'zimizga o'zimiz savol beramiz. Nima bo'lyapti menga deymiz. Nega bizga, hammamizga? Hammamizga mana shu 5 ta variantni beradi. Chunki insonning miyasiga keladigan eng kuchli 5 ta variant mana shu. Boshqa variant kelmaydi. Birinchisi infarkt, ikkinchisi insult, uchinchisi devona bo'lib qolish, to'rtinchisi yiqilib qolish, beshinchisi sotsiofobiya. Demak, ko'pchilik insonlarimiz infarkt va insultni tanlaydi. Infarkt va insultni tanlaydi va juda ham qo'rqadi. Menga hozir mana shu pristup bo'lib qoladi deb o'ylaydida, o'sha skoriy chaqirishga, yordam chaqirishga harakat qiladi. Kamdan kam insonlarimizda uchrab turadigan narsa bu devona bo'lib qolish hissi. Imini kimni urug' aymog'ida bo'lgan bo'lsa yoki kimdir yaqin qo'shnisida bo'lgan bo'lsa, aqli zaif inson, ko'p aqli zaif inson bilan kontakt qilgan insonda birinchi bo'lib mana shu devona bo'lib qolish hissi keladi. Mandagi hozirgi holat devona bo'lib qolish hissi deb o'ylaydi. Ko'pchilik insonlarimizda yo hozir bunday bo'lsa, yo bunday bo'lsa, yo bunday bo'lsa, men yiqilib qolaman odamlarning orasida deydigan qo'rquv bor. Va 5-inchi qo'rquvimiz bu hozir men yo infarkt bo'lib qolsam, yo insult bo'lib qolsam, yo devona bo'lib qolsam, yo yiqilib qolsam, oldimdagi insonlar
atrofimdagi insonlar nima deb o'ylaydi deydigan sotsiofobiya deyiladi. Insonlarning fikri bilan ko'proq qiziqadigan insonlar sotsiofobik deyiladi. Shuning uchun bizda VSD degani aslini olganda mana shu oddiygina bir chizmadan iborat narsa. Biz hayotiy sabablarga ko'ra o'zimizni yomon his qila boshlaymiz. O'zimizga savol beramiz, nima bo'layapti menga deb. Miya bizga bizni o'sha pamyatimizdan olib, mana shu 5 ta variantni taqdim etadi bizga. Biz mana shu 5 ta variantdan qaysidir birini tanlab, juda qattiq ishonamiz mana shu 5 ta variantdan biriga, yo balkim bo'lishi mumkin 1-chi va 2-chisini tanlash mumkin. Qaysidir birini tanlab, juda qattiq ishonamizda bu holatimizdan juda qo'rqamiz. Va mana shu kundan boshlab bizda nevrotik buzilish davri kuzatiladi. Mana shu kundan boshlab biz o'z sog'lig'imizga befarq bo'lmagan holatda biz mana shu VSD, manda VSD kasalligi rivojlangan deb mana shu muammo ichiga kirib ketamiz. Aslini olganda. Fiziologik tomondan agar sizlarga gapirib beradigan bo'lsam, VSD bu vegetativni aktivni hisoblanadi. Bu bizni miya bilan organizmni bog'lab turgan nervniy sistema bor. Bizni organizmimizni qanday ishlab turadi, qanday ishlashini belgilab beradigan nervniy sistema bor. Misol uchun biz uxlab yotgan vaqtimizda bizni yuragimiz 55, 60, 50 ta uradi. Biz o'rnimizdan turib harakatlanishni boshlaganimizdan keyin bizni yuragimiz 80, 90, 100 ga qarab intiladi. Biz sport bilan shug'ullangan vaqtimizda bizning misol uchun yuragimiz 150, 160, 170 tagacha uradi. Nima uchun unaqa ro'y beradi? Nima uchun uxlayotgan vaqtimiz boshqacha uradi? Harakatda bo'lgan vaqtimiz boshqacha uradi. Mana shu narsalarni kontrol qilib turadigan bizning nervniy sistemamiz bor. Bu parasimpatik va simpatik nervniy sistema. Hozir sizlarga parasimpatik va simpatikning o'rniga hammaga tushunarli bo'lish uchun pedal gaza va pedal tormoza qilib tushuntiray. Bizni hozir ayollarimiz o'rtasida ham eminda mashina haydaydigan ayollar ko'payib ketgan, shuning uchun hammaga birdek tushunarli bo'ladi deb o'ylayman. Demak, pedal gaza va pedal tormozi. Pedal gaza degani bu bizni o'sha stress holatida bo'lgan vaqtimiz, yurak tez urishi, uyqusizlik, o'zimizni yomon his qilishimiz, nafas yetishmaslik, mana shuni hammasini kontrol qiladigan nervniy sistema bu pedal gaza hisoblanadi. Bizni uxlayotgan vaqtimizda, dam olayotgan vaqtimizda organizmimizning sekin ishlashi, sekin nafas olishimiz, tiniq nafas olishimizni kontrol qiladigan bu pedal tormoza hisoblanadi. Eminda biz stress holatida yoki biz o'sha depressiya holatida, nevrotik buzilish holatida bo'lgan vaqtimizda bizda ko'proq eminda mana shu pedal gazi ishlaydi. Shuning uchun biz har doim yurak tez urayapti, o'zimni yomon his qilyapman degan shikoyatlar bilan kelamiz vrachlar oldiga. Aslini olganda sog'lom odamda kun davomida pedal gazi va pedal tormoza hamda ishlash kerak. Bir gaz, bir tormoz, bir gaz, bir tormoz, bir gaz, bir tormoz. Lekin nevrotik buzilish davrida, stress holatidagi insonlarda tormoz ishlamay qoladi, faqat gaz ishlaydi. Gaz ishlaydi. Shuning uchun siz har doim o'zingizni yomon his qilasiz. Shuning uchun siz har doim shu yurak tez urishini kuzatasiz o'zingizda. Aslini olganda bu yerda hech qanaqa muammo yo'q. Bu normal fiziologik holat hisoblanadi. Normal fiziologik holat. Toki siz o'zingizda stressli holatingizda, o'zingizda o'sha hissiyotlar bilan bog'liq holatingizda, o'zingizda o'sha hayotiy holatlaringizda sizda mana shu stress holatiga olib kelgan holatlarni hal qila olmaganingizcha sizda mana shu disfunksiyalar kuzatilaveradi. Sizda mana shu yurak tez urishi, nafas qisilishi, bularni hammasi kuzatilaveradi. O'z-o'zidan bu simptomlarda hech qanaqa muammo yo'q. Shuning uchun vrachlarning tili bilan aytadigan bo'lsak, vrachlarimiz bu vegetasosudistik distoniya so'zini o'zim rashifrovat qilib beradigan bo'lsam sizlarga, bu yerda vegetasosudistik degani bu eminda mana shu vegetativ bizni miyamiz bilan organizmni bog'lab turgan sistemada buzilish bor deyiladi. Disfunksiya bor deyiladi. Qaysidir organda kasallik bor deyilmaydi. Eminda bizni miya bilan organizm bog'lab turgan nervniy sistemada buzilish bor deyiladi. Shuning uchun bizga vegetasosudistik distoniya diagnozini qo'yib berishadi. Bugun men o'ylashim bo'yicha sizlarga eminda VSD masalasi bo'yicha kerakli ma'lumotlarni bera oldim. Hammaga birdek foydali bo'ladi degan umiddaman.
E'tibor uchun katta rahmat. Salihov Erkin bo'ldi azizlar bilan.